Qornim ochib ketdi, boru. Gapirma. Voy, olib keling. Ol o'rtoq. Ol o'rtoq. Qani, boshla. Voy, Kim? E'tibor berma. Ol o'rtoq. Umringdan baraka Ay, bolam. Restoranga gadoy qo'yishmas edi-ku. Ye, Yaxshiyam san borsan. Rahmat bolam. San mani siylab olib kelsan. Alloh seni siylasin. Judayam xursand qilding mani. Xursand bo'lgan bo'lsangiz bo'ldi, onajonim. Allohu akbar. Alo bolam. Ey, Dori, Kim? E'tibor berma, ol. Dori olib kelgin demoqchi edim bolam. Har kuni keladi, mana bu narsalarni olib keladi, stollarni usti to'lib ketadi ya, voy. Achib qolmasin deb uyga berib yuboraman. Onajon, Voy. Voy. Bolam. Kavsar tur firmasidan ikkalamizga umra safariga yo'llanma olib keldim, ona. Nima? Duolaringiz sabab omad quchog'ini ochib Nodon o'g'lingizni kechiring, ona. Yo'qchiliklar qochib.